Platinum Meet kuzatuvchilari 3 kun Hindistonda bo'lgan World Food India ko'rgazmasida faol qatnashdi. Bizni bilasizlar, respublikaning 12 ta viloyatida filiallarimiz bor. Ob'yomimiz ham shunga yarasha O'zbekiston bo'yicha 5 talikka kiramiz go'sht olib kirish bo'yicha. 8 ta davlatdan go'sht olib kiramiz. Buni sizlar yaxshi bilasizlar. Endi Hindiston haqida gap ketganda Hindistonni ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bitta butun molni 18 xil chastga bo'lingan holatdagisi bu razdelli holatdagisi, ya'ni razdellik bo'limi hisoblanadi. Razdellik bo'limida bitta butun molni 18 xil pozitsiya, ya'ni 18 xil chastga bo'linadi. Mollar tilidan boshlab dumigacha bor. Bizda murojaat qilishingiz mumkin. Bizning maqsadimiz mana shu aholiga buni halolligini isbotlash. Mana suyulish jarayonidan boshlab tozalanib turib mashinaga ortilish jarayonigacha bo'lgan lavhalarni etap-etap bosqich amalga oshiramiz. Mana suyulish jarayonida o'zimizning musulmon bolalar qatnashadi. To'g'ri, sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Hindiston musulmon emas, lekin Hindistonni o'zini regioni bor, ya'ni bu musulmon hisoblanadigan aholisi ham bor. Buni sizlar yaxshi bilasizlar. Mana qolgan qismi 106, 65, 63 trimming bu sizlarga bergan emas, sizlar buni yaxshi bilasizlar. Mana bemalol sifatiga kafolatlangan olishingiz mumkin. Go'shtda unaqa narsa yo'q. Mana o'zimiznikidan kerak bo'lsa a'lo darajada faoliyat yurishadi. Faoliyat yuritadi bular, yaxshi bilasizlar. Mana til jarayonini ko'rishingiz mumkin. Bezdirgacha olib tashalyapti. Parda-mardasi qolmaydi. Kelib olasizlar, shunda qozonga tashlaysiz bo'ldi. Jamiki sexlarni taklif qilib olamiz. Til mahsulotimizga mana tilla sezoni endi boshlandi. Xo'p, bundan tashqari yana boshqa zavodlarga ekskursiyani davom ettiramiz. Xo'p, ijtimoiy tarmoq orqali sizlarga yoritib beramiz. Pastda nomer qoldiramiz. Kimda qanaqa savol bo'lsa, murojaat qilishingiz mumkin. Biz bu ko'rgazmada faol qatnashdik. Bizni yaxshi kutib olishdi. Hindiston xalqiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Kimda qanaqa savol tug'iladigan bo'lsa, direkt orqali yoki Telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin.